Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari va bizning aziz muxlislar. Video roliklarimiz keng tarqalishi uchun iltimos like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Video rolikimizni boshlaymiz. Nuralining yolg'iz akasi Nurmuhammad 45 ga kirdi. Tadbirkor, ko'p umri safarlarda o'tadi. Jigarchilikda begonalarga ishonmay, Nuralini o'ziga haydovchi qilib olgan. Captiva'sini ishonib topshirib qo'ygan. Nurali uni mashinada ofisga olib boradi. Uyda kelinoyisi Nozlining zarur yumushi bo'lsa, yana Nurali balog'ardon bo'ladi. Nozli akasidan 14 yosh kichik. Afsuski, anchadan beri birga yashab, tirnoqqa zor o'tishyapti. Lekin biror marta bu hovlida bolasizlik oqibatida janjal chiqmagan. Hech kim sudga ariza berish haqida so'z ochmagan. Nozli kelinoyisi dunyodagi eng suluv ayol bo'lsa kerak. Ro'baro kelib qolishganda Nurali ado bo'lay derdi. Go'zallik, joziba shunchalar ohangrabo bo'ladimi? Akasining xasmi halol ekanini biladi. Yoshi o'zidan kichik bo'lsa ham, hurmat yuzasidan Nozlini kelinoyi deb chaqiradi. Biroq, yuzma-yuz kelganda kelinoyisi ekani yodidan chiqadi. Go'yo bu uy qaysidir begonaga tegishli-yu, ish bilan kelib Nozlini shu uyda uchratib qolgandek tuyuladi. Ko'z-ko'zga tushganda Nuralning tili lol bo'ladi. Arzirli bir so'zni tiliga chiqara olmay garangsiydi. Yana akasining qiyofasi ko'z oldiga kelib shashtidan tushadi. Boshini necha bor silkitib oladi-yu, nari ketadi. O'shanda yakshanba kuni edi. Nurmuhammad favqulodda kechqurun ish yuzasidan Xorazmga jo'naydigan bo'ldi. Yoz kuni bo'lgani bois mashinada yo'l bosgisi kelmadi. Uni Nurali aeroportgacha olib borib kuzatib qo'yadigan bo'ldi. Agar hujjatlaring joyida bo'lsa, ko'z ochib yumguncha ro'yxatdan o'tkazib qo'yishadi. Nurmuhammadning ishi ham tez bitdi. To'g'risi, shu yerga kelishgandan beri Nuralning paytavasiga qo'rt tushgandi. Nuqul bezovtalanar, ko'z o'ngida suluv kelinoyisi Nozli gavdalangani sayin betoqatligi qutura boshlardi. Xayriyat, ro'yxatga olish amallari ado etilgach, yo'lovchilarni aerodrom tarafga taklif etishdi. Demak, aerodromga chiqishadi-yu, samolyotga o'tirib uchib ketishadi. Nurali akasiga bir necha marta qo'l siltab xayrlashgan bo'ldi-da, tashqariga o'zini urdi. Farzand bo'lmagandan keyin hashamatli, saroylardek savlat to'kib turgan uy ham xuddi qabristonga o'xshab huvillayveradi. Nurali yetib kelib, mashinani garajga qo'ydi-da, ichkariga kirdi. Zaldagi o'zining bo'yanadigan stoli qarshisida Nozli ko'zgiga boqqancha xayol surib o'tirardi. Oyoq tovushini eshitib, ilk oldiga o'g'irildi. Ostonada Nurali kurumsiragancha turardi. "Voy, Nurmuhammad akam uchib ketdilarmi?" so'radi Nozli Nuraliga qattiq tikilib. "Muncha tez? Hamma narsa tayyor ekan," dedi Nurali, a'zoy badani qizib borayotgandan negadir bezovtalanib. "Menga xizmat-xizmat yo'qmi, kelinoyi?" Nozli bu savoldan so'ng shoshilmaygina o'rnidan turdi-da, oshxona tarafga ishora qildi. "Yuring, birgalashib nonushta qilamiz." "Xo'p, bo'ladi." Sal jonlanib, ikki kaftini bir-biriga ishqagancha kelinoyisiga ergashdi Nurali. Ketib borardi-yu, shayton hoziroq tappa bosishga undardi. Nurali paytdan foydalanib qolishini xohlardi. Juda-juda xohlardi. Ammo bu ishni qanday boshlashni bilmasdi. Qandaydir noma'lum kuch uni ortidan chekinishga majbur etardi. Oxiri bo'lmadi. Iblis vujudini qitiqlab, noma'lum kuchni ham Nuralining ko'ksidan nari surib tashladi. "Sen qaynoq muhabbat qulisan," dedi shayton. "Bugun senday qulning kuni tug'adi. Foydalanib qol. Bunaqangi qulay fursat har kuni ham bo'lavermaydi. Ko'rdingmi? Nozli kelinoying ham sening ko'zlaringga tik boqsa, qizarib bozarmoqda. Demak, u ham sening faqat sening bag'ringga kirishni istayapti. Oqibatini o'ylama, merovlanma, bo'sh-bo'yoq yigitlarga o'xshab qolma. Dadil, keskir bo'l. Ana shunda bu dunyoning jami lazzati seniki bo'ladi." Bu chaqiriqlardan so'ng Nuralining bag'ri battar o'rtandi. Ko'ksining tub-tubidan otilib chiqib, bo'g'ziga qadalgan bir narsa vujudini larzaga keltirdi. "Ha" deganda jo'shib ketaverdi. Oxiri portladi. Nozlining terz o'g'irib nonushta tayyorlatgandan foydalanib, asta yaqinlashdi, orqasidan quchdi. "Voy, bu nima qilganingiz, qo'yvoring." Nozli kuchli qo'llarini belidan olib tashlashga tutindi, biroq olib tashlay olmadi. Tanasini juda yoqimli bir tuyg'u chirmab olgan kuyi nomigagina, yo'ligagina qarshilik ko'rsata boshladi. "Qo'yvoring, iltimos," derdi u harsillagancha nafas olib. "Birov ko'rib qoladi. Axir
kelinoyingizman. Akangiz Nurali kuch bilan uni o'ziga qaratdi-da, yuz ko'zlardan tamshana-tamshana o'pa ketdi. Keyin Nozning quloqiga shivirladi: "Endi sen akamniki emas, faqat meniksan. Seni sevaman jonim. Judayam sevaman. Yur, yotoqqa kiraylik, men ortiq chiday olmayman." Nurali Nozlining o'z oyog'i bilan yurishiga toqat qilmay, uni dast ko'tarib oldi-yu, akasining yotog'iga zippilladi. Oradan bir sochi vaqt o'tib, ikkovlari ham xuddi tarvuzi qo'ltig'idan tushgan banda kabi bo'shashgancha karavotning ikki chetida o'tirishardi. Nozli unsiz yig'lar, vahmaga tushganda vujudi titrardi. Nurali esa shu topda Nozliga yer ostidan tikilgan kuyi sukut saqlardi. Ko'nglida haqiqiy bayram zohir edi. Hatto yuragining bezovta urishidan ham zavq olar, Nozli bundan buyon faqat o'ziniki bo'lib qolishiga qattiq ishonardi. Bu shaytoniy o'ylar yakka yagona akasi Nurmuhammadga nisbatan hayvoni ish qilib qo'ygani haqida o'ylashga, afsus chekishga yo'l bermasdi. Aksincha, tobora tezlarda, oldinga yetaklarda, o'zining baxt deb atalmish balosi haqida dunyoga jar solishga undardi. Nurali o'ylar orasida sovuq tirjayib olardi. Bu ham iblisning xohishi edi. Nurali boy bo'shashma deya ayuhannos solardi ko'ngliga ega chiqib bilgan iblis. Nimadan qo'rqasan? Nozli asli sening nasibang edi. Olding o'sha nasibangni. Buning nimasidan qo'rqasan? Nima, akang odam u, sen yerdan chiqqan qo'ziqorinmisan? Olg'a bos, olg'a. Ha, albatta. Dast o'rnidan turib ketdi Nurali dafatan va Nozlining yoniga cho'kib mahkam quchoqlab oldi. Nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Yig'lama. Sen endi meniksan. Hech kimga berib qo'ymayman seni. Eshityapsanmi, hech kimga? Biz qand yeb qo'ydik, dedi Nozli boshini sarak-sarak qilib. Nomaqbulning qandini yeb qo'ydik. Endi men erimning akangizning yuziga qanday qarayman? Nima deb o'zimni aldayman? Hech kimning yuziga qaramaysan. Gapni kesdi Nurali jaxt aralash. Sen faqat mening yuzimga qaraysan endi. Iltimos keting, dedi Nozli asta uning bag'ridan bo'shalar ekan. Bu yerda birga o'tirishimiz xavfli. Ana, mashinangizda qayergadir borib tinchlanib oling, iltimos keting. Xo'p, ketaman, dedi Nurali ham o'rnidan qo'zg'alib. Ammo bilib qo'y, qayerda bo'lsam ham faqat seni o'ylayman. Uzoq qolib ketmayman, qaytaman. Meni kut jonim. Eshikni tambalab ol. Shunday dedi-yu Nozlining yuzidan o'pib qo'yib, istar istamas tashqariga yo'naldi. Oradan 1,5 soatcha vaqt o'tdi. Nurali bugungi baxtini yuvishga ahd qilib, shahar markazidagi kafega kirgandi. 1,5 soat deganda mast holda kafedan chiqdi. Yo'q, o'zini idora etardi, gandiraklamasdi, boshi ham aylanmasdi. Nozlining go'zal chehrasi ko'z o'ngida namoyon bo'ldi deguncha og'zining tanobi qocha boshlardi. U yorug' dunyoda o'zidan baxtliroq odam yo'q deya soplay boshlagandi. Shu sabablimi o'tgan ketganga bepisand boqar, ayniqsa qo'ltiqlashgan yosh yigit qizlar o'tib qolsa xayolan, shu ham sevgili bo'ldimi yigit? Mening Nozlimning sevgili desa bo'ladi. Sendan ham yuribsan-da shunaqalarni sevgilim deb. Baxting yarimta ekan ukam. Bizdan o'rgansang bo'lar ekan sevgili tanlashni. Shunday xayollar iskanjasida rulga o'tirib, mashina eshigini yopdi. Bir mahal tepasidagi ko'zguchaga beixtiyor ko'z tushdi, qotib qoldi. Bir muddat kayfi ham allaqayoqlarga g'oyib bo'lgan edi. Ichi muzlab ketdi. Bir necha kun qara ko'zlarini yumboshdi. Yo'q, g'oyib bo'lmadi. Bu nimalar bo'lyapti o'zi? Nuralning sarosamaga tushganicha bor edi. Ko'zguchadan otasi rahmatli Normat polvon unga sovuq tikilib turardi. Normat polvon mashinaning orta o'rindig'ida o'tirgancha kiprik qoqmay, bebosh o'g'liga boqar, rangpar yuzlardan tortib peshonasigacha daq-daq titrardi. Kalitni buradi va gazni bosdi. Tezlikni oshir, endi ko'zguchadan Normat polvon emas, qandaydir badburush jirkanch bir kimsa unga tikilib turardi. Nurali qo'rqibsa ko'zguchaga ko'z tashlagach bunga amin bo'ldi. Ko'z ko'zga tushgach battar bo'shashdi. Itoat bilan gazni oyog'ini qattiqroq bosdi. Bilmaydi qancha yo'l bosdi, qayerga bordi, nimalar dedi. Jirkanchisi yana nimalar deb buyruq berdi. Dafata mashina allambaloqqa qattiq urildi-yu bir necha o'n karra ag'darilib ketdi. Nurali ilk marta ag'darilayotganda yorug' dunyoni elas-elas ko'rishga ulgurdi xolos. Keyin ko'z oldini zulmat qopladi va u yo'qlik deb atalmish xilqat qariga uloqdi. Nurali bu gunoh uchun shafqatlarcha jazo topdi. U akasiga xiyonati tufayli ota-ona, bobo-bobomomolarini qabrida tik turg'azgandi. Buning ajrini dahshatli va ayanchli o'lim bilan to'ladi. Ertasi kuni Nuralni mahalla qabristoniga dafn etishdi. Oradan bir hafta o'tgach, Nozli ham bo'lib o'tgan ishlardan keyin tushkunlikka tushib, vahima va ruhiy azoblar domida qolgan ekan. Uyqu orasida Nurali tushiga kirib, oyog'idan tortib ketibdi. 8-kun erta tongda Nozlining ham joni uzilibdi.